Bugün 20-avgust O'zbekiston tadbirkorlari uchun muhim tarixiy kun. Biz hozir O'zbekiston forumlar saroyidamiz. Hamma rahbarlar shu yerda. 600 nafar tadbirkorlar ham shu yerda. Bundan tashqari yana minglab tadbirkorlar hududlarda, studiyalarda o'tirishdi. Bugun prezident ular bilan muloqot qiladi. Ama sonki 5 yıl devamında tadbirkorlarını qo'llab-quvvatlash bo'yicha respublikamızda ko'p ishlar qilindi. Ammo joylarda kreditlar berish, litsenziya berish, soliqlar bo'yicha, bundan tashqari kommunikatsiyalarga ulanish, yer ajratish bo'yicha qator o'sha tadbirkorlarning faoliyatiga to'siq bo'layotgan muammolar bor. Buni o'sha muloqot uchun tashkil etilgan shtabga kelib tushgan murojaatlardan ham ko'rdik. To'g'ri, murojaatlarning 90% individual xarakterga ega, lekin bularning barchasi o'sha joylarda tadbirkorlar faoliyatida tizimli muammolar borligini ko'rsatyapti. Bugun prezident bu yerda tadbirkorlar bilan uchrashadi, ular bilan gaplashadi, ularning fikr-mulohazalari, takliflarini eshitadi. Yangi formatdagi uchrashuvga jiddiy tayyorgarlik ko'rildi. 20 kun davomida maxsus shtab 24/7 rejimida tadbirkorlardan 15 mingdan ziyod murojaatlar, savollar yig'di. Ularning 82% muloqotgacha joylarda o'z yechimini topdi. Qolgani shu yerda hal bo'ladi. Buning uchun prezident ham katta tayyorgarlik ko'rganligi, murojaatlarning aksariyati bilan shaxsan tanishib chiqqanligini bildirdi. İlacı boricha harakat qildim o'qishga. O'zim uchun atrofimdagilar yashirmasin deb ko'p narsalarda savollar, oddiy savolmi, kichkina savolmi, yoqmakkan savolmi o'zim o'rganishga harakat qildim. Men ham o'rganaman sizlarni. Savol degani, tashabbus, taklif degani u hayotimizni ertangi kuni degani bu. Muammolar ma'lum, ularning yechimi uchun endi yangi qonun qarorlar qabul qilinadi. Prezident aytgandek, hammasi tadbirkorlar bilan bamaslahat bo'ladi. Tadbirkor iqtisodiyot lokomotivi, islohotlar tayanchi. Prezident tadbirkorlarni O'zbekiston bunyodkorlari dedi. Mamlakatimizda har yili yaratilayotgan ish o'rinlarini 90% xususiy sektor hissasiga to'g'ri kelmoqda. Ularda hozirgi kunda 5 milliondan ziyod aholi, ayniqsa yoshlarimiz mehnat qilmoqda. Biz doimo izlanib, yangilikka intilib yashayotgan tadbirkorlarimizni o'z ishiga fidoi va jonkuyar, vatanparvar insonlar deb bilamiz va ularni qadrlaymiz. Ayniqsa murakkab pandemiya davridagi sinov va qiyinchiliklar paytida ham xalqimizga madadkor bo'lib, o'z biznesini nafaqat saqlab qolib, balki yangi ish o'rinlarini yaratib, muhtojlarga ko'mak berayotgan shu bilan birga harakat qilib mana shu og'ir paytida yangi ish o'rinlarini yaratganlarga bugun men chin qalbimdan alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bugun tadbirkorlarga munosabat o'zgardi. Xalqni ish bilan ta'minlayotgan tadbirkorlarga prezident shaxsan o'zi rahmat deyapti. Ammo bu siyosatni to'g'ri tushunmayotgan mutasaddilar ham bor. Tashabbus ko'rsata olmaydigan yangi g'oyalarni ko'tarib chiqishga o'zgarish qilishga intilishi bo'lmagan rahbarlarga nisbatan men sizlarga buni ishontirib aytmoqchimanki, juda qattiq talab va choralar ko'ramiz. Boshqa yo'limiz yo'q. 15 mingdan ko'p arzalar tushgani u o'sha rayonda rahbarlariga bergan haqiqiy baho. Shuni tushunmasa, ularga qattiq choralar ko'rishga biz majbur bo'lamiz. Prezident tadbirkorlar yuborgan barcha murojaatlarni umumlashtirib, ularning tizimli yechim bo'yicha 7 ta yo'nalishda qilinadigan ishlarni birma-bir sanab o'tdi. Murojaatlarning 40%dan ko'pi kreditlar bilan bog'liq. Kreditlar stavkasi baland, tadbirkorlar uchun noqulay sharoitlarda berilyapti. Tan olishimiz kerakki, tadbirkorlarga bugungi kunda berilayotgan aksariyat kreditlarning muddati 3 yildan oshmaydi. Shuningdek, banklar tomonidan yillik 8-10%dan xorijiy valyutada 18 mingga yaqin tadbirkorlarga berilgan kredit valyuta kursining muntazam o'sishi hisobiga qo'shimcha xarajatlarni yuzaga keltirmoqda. Bu haqda mingdan ortiq murojaatlar kelib tushgani ham ushbu masalalar tadbirkorlikning rivojlantirish uchun og'ir yuk bo'lib turganini ko'rsatmoqda. Og'ir yuk. Shu bois tijorat banklarining uzoq muddatli resurs
bazası ve kreditlerinin makbul faiz stavkalarını şakillendiriş boyunca keçiktirip bulmaydıgan çaralar kuruşumuzu talep etedi. Birinciden, banklarının kapitalini aşırış boyunca koşumça imkoniyatlar işe salınladı. Avalan bar, özü bana şu 5 yılda biz banklarga 2 milyard dolardan köp pul verdik. Özü banklarımızda umuman kadam koyuşka imkoniyatı yok idi. Resursu yok idi. Bu yam hakikat. Lekin bu yam kamlik kılayaptı. Şunun için kelgusi yılda banklarga tiklanış ve taraqqiyot jamg'armasidan bozor tamoyillari asosida qo'shimcha 600-700 million dollar ajratiladi. Bir yilga bu. Bu mablag'lar mana shunga e'tibor beringlar. Tanlov asosida. Hamma davlat banklariga emas, bu yerda davlat banklari ham uxlab o'tiribdi ko'pi. Men to'g'risida ham aytaman. Bu mablag'lar kelajakda tanlov asosida ham davlat ham xususiy banklarga joylashtiriladi. Qaysi bank eng yaxshi biznes reja, qaytimi yuqori va eng ko'p ish o'rni yaratadigan loyihalarni taqdim qilsa, mablag'lar shu banklarga ajratiladi. Bankning o'zi ham tashqi va ichki moliya bozorlarida kamida 30% qo'shimcha resurslar jalb qiladi. Shuningdek, O'zbekiston bozorida ishlashga tayyor bo'lgan zamonaviy texnologiyalarga ega yirik xorijiy banklar kirib kelish uchun keng imkoniyatlar yaratiladi. Oldin yaratmasdik, qo'rqardik bulardan. Nimaga qo'rqardik? Tizimimiz yo'q. Ikkinchidan 5 ta eng zamonaviy xorijiy banklar kelsa, bizda ko'p banklari nima deb barbod bo'ladi. Default bo'ladi. Nimaga sangiz ish uslubi SSRdan qolgan. Endi ularga chidadik 5 yil, o'rgandik ularni, o'rgatdik ularni. Iloji boricha farmon, qonunlar, qarorlar qabul qildik. Endi zamon chidamaydi. O'zbekiston ochiq. Chet eldan ham mana shu rivojlangan eng texnologiyalar o'rgangan mana shu zamonaviy banklarni tanlab bizni sharoitimizga ma'qullarini albatta bozorga kirgizamiz. Prezidentning aytishicha banklar chetdan resursni qanday valyutada jalb qilishdan qat'i nazar tadbirkorlarga kreditni so'mda va maqbul foizlarda beradi. Valyutada kredit olgan va bugun qiyin ahvolga tushib qolgan yuzlab tadbirkorlarimiz ushbu masalani o'z murojaatlarida ko'targan. Shu bois Moliya vazirligi huzurida valyuta xatarlarini boshqarish kompaniyasi tuzamiz. Kompaniyasi va har bir hududlarda uning filiallari tashkil etamiz. Nima desangiz, sizlar valyutada olyapsizlar, xavf xatarlaringizni hech kim inobatga olmayapti. Ushbu kompaniya banklarning xorij valyutasi jalb qilayotgan mablag'larni so'mga o'g'irib, kreditni ichki bozorda faqat milliy valyutada berish uchun zarur sharoit yaratadi. Londa qilib aytganda, bundan buyon dollar yoki yevro kursining oshishi tadbirkorga qo'shimcha muammo yoki ortiqcha xarajatlar yuzaga keltirmaydi. Mazkur kompaniya barcha hududlar va tarmoqlar bilan yaqin hamkorlikda ishlaydi. Bu sizlarga ma'qulmi yo'qmi? Bundan buyon hukumatning xalqaro moliya tashkilotlaridan jalb qilinayotgan imtiyozli mablag'lari hisobidan banklarga beriladigan kreditlarning muddatini cheklash amaliyoti bekor qilinadi. Bundan tashqari, 1 oktyabrdan ilgari 1 million dollargacha xorijiy valyutada olingan 6 mingga yaqin tadbirkorning jami 1 milliard dollarga yaqin kreditlari milliy valyutaga o'tkazib beriladi. Taklif etilayotgan mexanizm hisobiga tijorat banklarida har yili o'rtacha 30-40 trillion so'mlik milliy valyutadagi uzoq muddatli qo'shimcha resurslar shakllanadi. Bular hisobiga tadbirkorlar milliy valyutadagi kreditlarini uzoq muddatga va hozirgi stavkalardan kamida, lekin har bir bank o'zining hisob-kitobini qiladi. Kamida 5% arzon olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Men o'ylaymanki, bu yangi imkoniyatlar mamlakatimizda tadbirkorlik rivojiga juda katta turtki bo'ladi. Albatta, bu tarixiy voqea. Men o'zim buni to'g'ri tushunaman. Nimaga bugun? Kecha mumkin emas edi, 3 kun 4 kun oldin. Zaxiramiz mavjud emas edi.
İkinciden tecrübemiz yok idi. Kanunlarımız yok idi. Mana şu masala Mavuleyman bugün vaxt saati geldi. Şimdi kimge yokadı, yokmaydı. Lekin şu yolga utmasak biz mana şu canacan Özbekistanımızdı, yangi Özbekistan'dı, yangi tadbirkorlarını kuvvetlenmeyimiz. 2000'ga yaqin murojaatlar oilaviy tadbirkorlik yo'nalishida bo'ldi. Endi oilaviy biznes vakillari kredit olaman deb hokimiyatga, banka yoki boshqa idoraga borib yurmaydi. Asbob-uskunalarni sotib olish uchun ta'minotchini qayerdan topaman deb ham bosh qotirishga zarurat qolmaydi. Kreditni rasmiylashtirishdan tortib, mahsulotni olib sotishgacha bo'lgan barcha jarayonlar elektron tarzda onlayn hal etiladi. To'g'ri, hamma bankdan arzon pul olishni xohlaydi, ammo foizlar sun'iy pasaytirilsa, pul kredit bozorida muvozanat buziladi. Bu inflyatsiya stavkasiga bevosita ta'sir qiladi. Inflyatsiyani va yana takror aytaman, inflyatsiyani qog'ozda emas, amalda pasaytirish hamda bank orqali kredit jarayonlarini to'liq va to'liq bozor mexanizmlariga o'tkazishga qaratilgan ishlarni ishchil davom ettiramiz. Umuman inflyatsiya darajasini joriy yil 10% ga, kelgusi 2 yilda 5% ga tushirishni reja qilganmiz. Bu juda og'ir reja, lekin shuni qilmasak iqtisodiyot yurmaydi. Bu esa tabiiy ravishda kredit stavkalarini ham maqbul darajaga tushirish va muddatlarini uzaytirish imkonini beradi. Ko'p tadbirkorlar prezidentdan nobank kredit tashkilotlarini ochishni so'rashgan. Shu yilning 1-oktyabrdan bunday tashkilotlarni litsenziyalash tartibi bekor qilinadi. Nobank tashkilotlar faqat Markaziy bank reyestriga kiritiladi. Mikrokredit miqdori bo'yicha amaldagi cheklovlar ham olib tashlanadi. Bu raqobat uchun katta turtki beradi. Bank va kreditlar sohasida o'zgarishlar katta. Bu bo'yicha prezident buxorolik tadbirkorlarning fikrini so'radi. Keyingi yo'nalish bu soliqlar. Bu borada ham o'zgarishlar ko'p bo'ladi. Pandemiya davrida xarajatlar keskin oshganiga qaramay, qo'shilgan qiymat solig'i 20%dan 15%ga tushirildi. Ko'p zarar ko'rgan tarmoqlarga ijtimoiy soliq 12%dan 1%ga pasaytirilib, mol-mulk va yer soliqlari to'lovlardan butkul voz kechildi. Buning natijasida tadbirkorlar ixtiyorida 2 trillion so'm qolib, ular bu mablag'larni biznesni kengaytirishga sarfladi. Ichki bozorda teng raqobat bo'lishi uchun eksport mahsulotlari ishlab chiqarishga olib kelingan xomashyo import bojidan ozod qilinishini ham ma'lum qilindi. Hozir respublikamizda 23 ta maxsus iqtisodiy zona bor. 2020 yil fevral oyida maxsus iqtisodiy zonalar to'g'risidagi qonun qabul qilingan kunga qadar iqtisodiy zonalarda ro'yxatdan o'tgan tadbirkorlarga berilgan hamma imtiyozlar saqlanib qoladi. Buni men qonun bilan kafolatlantirib qo'l qo'yaman. Ana shuni hammalaring bilishlaring kerak. Jumladan ushbu tadbirkorlar investitsiya miqdoridan kelib chiqib, mol mulk, yer va suv solig'idan 10 yilgacha ozod qilinadi. Endi ushbu imtiyozlarga foyda solig'i ham qo'shiladi va korxonalar ixtiyorida yiliga qariyb 300-500 milliard mablag' qolinadi. 300 dan 500 milliard mablag' tadbirkorga qolinadi. Ushbu zonalarda faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorlarga qo'shilgan qiymat solig'ining ortiqcha qismini 7 kun ichida qaytarib berish tartibi joriy qilinadi. Ushbu tartib tadbirkorlarga 1 yilda o'rtacha 350-450 milliard so'm qo'shilgan qiymat solig'ini qisqa muddatda qaytarib olish va aylanma mablag'lari ko'paytirish imkonini beradi. Bundan tashqari, chetdan olib kelingan tovarlar uchun qo'shilgan qiymat solig'ini 120 kun davomida bo'lib-bo'lib to'lashga tadbirkorlarga foiz ham hisoblanmaydi, garov ham talab etilmaydi. Qum, shag'al, ohaktosh, gips, dolomit kabi noruda qazilmalarga yer qaridan foydalanganlik uchun soliq stavkalari 2 barobarga kamaytiriladi. Buning hisobiga 1,5 mingga yaqin korxonalar ixtiyorida 600 milliard so'm mablag' qoladi. Biz xizmatlar sohasini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratyapmiz. Yangi ish o'rinlarini qisqa muddatlarda yaratadigan sohalardan biri ham servis sohasi hisoblanadi. Pandemiya davom etyapti va bu xizmatlar sohasi ayniqsa umumiy ovqatlanish va turizm korxonalari uchun qanchalik og'ir bo'layotganini barchamiz ko'rib turibmiz. Bu borada umumiy ovqatlanish va turizm korxonalaridan o'tgan yili berilayotgan imtiyozlarni uzaytirish bo'yicha 300 dan ortiq murojaatlar kelib tushgan. Shu bois
jami 13 mingga yaqin umumiy ovqatlanish korxonasini yil yakuniga qadar yer va mulk solig'idan ozod qilamiz. Ularning boshqa soliqlardan mavjud 35 milliard so'm qarzining muddatlari joriy yil yakunigacha uzaytiriladi. Kreditlarni qaytarish ham kechiktiriladi. Shu bilan birga turizm kompaniyalari va mehmonxonalarni turistik yig'imlardan 2 yil muddatga to'liq ozod qilsak, nima deysizlar? Bu hozirgi qiyin sharoitga tushumi kamayib ketgan 2000 nafar tadbirkorga ta'sir etadi. Bugungi kunda 5000 ga yaqin tadbirkorlik subyektlarining tashqi savdo operatsiyalari bo'yicha debitor qarzlari mavjud. Pandemiya sababli ushbu tadbirkorlarga jarima solish va bugungi kungacha qo'llanilgan 6 trillion so'mlik jarimalar undirish joriy yil yakuniga qadar to'xtatiladi. Kelgusi yildan boshlab qo'shilgan qiymat solig'ini hisobga olishda soliq va bojxona idoralarining elektron bazalari o'zaro bog'lanadi. Ya'ni soliq idoralarida mavjud qo'shilgan qiymat solig'idan ortiqcha to'lovlar bojxona to'lovlarini amalga oshirayotganda ham inobatga olinadi. Ushbu yengillikdan 10 mingdan ziyod tadbirkor foydalanish mumkin bo'ladi. Uchinchi yo'nalish bu yer ajratish bilan bog'liq. Aynan shu masalada 4 mingdan ortiq tadbirkorlardan murojaatlar olindi. Bundan buyon qishloq xo'jaligi yerlari faqat ochiq tanlov orqali ijaraga beriladi. Tanlovda barcha teng sharoitlarda qatnashadi. Noqishloq xo'jalik yerlari esa faqat auksion orqali sotiladi yoki ijaraga beriladi. Biz so'nggi 1,5 yil davomida yerlarni auksion orqali ochiq oshkora sotish bo'yicha anchagina tajribaga erishdik va tajriba orttirdik desak, bu ham to'g'ri. Bizda yo'q edi bu tajriba. Lekin aksariyat hollarda auksionga qo'yilgan yer maydonlarining tadbirkorga ma'qul joylardan emas, balki olis, chekka hududdagi infratuzilmasi bo'lmagan joylardan beriladi. Yaxshi maydonlar esa har xil yo'llar bilan hokimlar qarori asosida to'g'ridan-to'g'ri berib kelingan ham hech kimga sir emas, bu to'g'risi men aytayapman. Toshkentda ham qancha voqea, viloyatlarda ham qancha noinsoflik, qancha aytmadik, lekin insof kirmadi bizni rahbarlarga. Bundan buyon yer maydonlari faqat va faqat ochiq oshkora auksion orqali xususiy mulk sifatida sotiladi va yoki ijaraga beriladi. Ko'pchilik tadbirkorlarning o'z korxonasi joylashgan yer maydoni taqdiri ertaga nima bo'ladi degan savollar qiynayotgani ham joylarda bor gap. Ushbu korxonalarga hozirda egalik qilish, foydalanish yoki ijara huquqi asosida egallab turgan yer maydonlari mulk qilib rasmiylashtirib beriladi. Ya'ni bu yerlarni boshqa odam sotib ola olmaydi. Uni xususlashtirishga faqat va faqat yer egasining o'zi haqli bo'ladi. Bunda yerning turiga qarab, uning joylashgan hududidan kelib chiqib, yerlar imtiyozli shartlar asosida ushbu korxonalarga xususiylashtirib beriladi. Bundan keyin tadbirkorlar yerdan yuqori likvidli aktiv va garov obyekti sifatida foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Muloqotda yangi yer maydonlarini auksionga chiqarishdan oldin hudud rivojlanishining aniq rejasi tuzilishi ma'lum qilindi. Endi infratuzilmasiz yer sotilmaydi. Oldin aniq hudud tanlab olinib, uni master planni ishlab chiqiladi. Qayerda uy, qayerda maktab, qayerda ishlab chiqarish bo'lishi aniq belgilanib, infrastruktura olib kelish rejasi tuziladi. Endi infratuzilmasiz yerni sotmaymiz. Davlat qilib berish kerak. Men aytaman qanday. Shundan keyingina yer uchastkalari aniq loyihalar bilan savdoga chiqariladi. Shuning uchun viloyat hokimlari kadastr va arxitektura idoralari bilan birga ushbu tajriba asosida aniq hududlarni belgilab, rejasini tasdiqlab, keyin yerlarni auksionga qo'yishlari lozim bo'ladi. Palapartish qo'yishlar man etiladi endi. Prezidentning aytishicha, har bir viloyatda maxsus jamg'armalar tashkil etilib, yer maydonlarini sotishdan tushgan mablag' to'liq tuman va shaharlar ixtiyorida qoldiriladi. Yana bir muhim yangilik: 1-yanvardan boshlab qiymati 200 milliard so'mga teng loyihalar bo'yicha elektr, tabiiy gaz, suv tarmoqlari va yo'l infratuzilmasini yetkazib berish to'liq davlat zimmasida bo'ladi. Bu imtiyoz hozirgacha faqat 50 million dollardan oshadigan xorijiy investor loyihasiga ko'rib chiqqan, lekin biz umuman o'zimizni investorga bu imkoniyatlar yaratib bermaganmiz. Shuning uchun o'zimizni investorlarga ham bu imkoniyatlar bo'ladi.
Kelgusi 2 yilda respublika bo'yicha qo'shimcha 200 ta sanoat zonalari tashkil etiladi. Ularning har biriga kamida 15 ta korxonani joylashtirish mo'ljallangan. Ularga elektr, tabiiy gaz, suv tarmoqlari va yo'l infratuzilmasini yetkazib berishni davlat o'z zimmasiga olyapti. To'g'ri, bugungi kunda elektr energiyasi bo'yicha uzilishlar ko'p bo'lyapti. Shu bois 1 noyabrgacha 4000 ta transformator almashtirilib, 35 ta podstansiya, 15 000 kilometr tarmoqlarni yangilash ishlari oxiriga yetkaziladi. Bundan tashqari, elektr tarmog'iga ulanish to'liq elektron platformaga o'tkazilib, barcha jarayonlar bir bosqichga tushiriladi. Bu ishlarni amalga oshirish uchun joriy yilning o'zida ilk bor tariximizda birinchi marta 3 trillion so'm mablag' ajratildi. Hech qachon bu pul berilmagan. Agar tahlil qilib ko'rsak, so'nggi 5 yilda elektr energiyasi iste'molchilari bo'lgan tadbirkorlar soni 25% ga ko'tarildi. Endi ularni elektr energiya iste'moli 35% ga ko'paydi. Lekin qo'shimcha generatsiya u bo'yicha hali biz katta ishlar qilmaganmiz oldingi paytlarda. Lekin tasavvur qilinglar, hozirgi imkoniyatlar yaratib beryapmiz, qancha tadbirkorlik subyekt ko'tarildi, qancha talab ko'tariladi. Bu juda katta muhim vazifa. Shu bois elektr energiyani ishlab chiqarish hajmini keskin oshirish maqsadida tariximizda ilk bora bu sohada to'g'ridan-to'g'ri xorijiy va xususiy biznes kirib keldi. Natijada shu yil yakuniga qadar to'liq xususiy investorlar hisobiga umumiy quvvati 1800 megavatt bo'lgan 8 ta issiqlik va quyosh elektr stansiyalari ishga tushiriladi. Energetika vazirligi kelgusi yillarda bu kabi loyihalarni keskin ko'paytirib, 2023 yilga qadar elektr energiyasi bo'yicha qo'shimcha ishlab chiqarish quvvatlarini 400 megavattga oshirishimiz shart. Tadbirkorlarni elektr tarmog'iga ulash muddati 20 kilovattgacha bo'lgan quvvatlar uchun 10 kun, 50 kilovattgacha quvvatlar uchun esa 20 kun etib belgilandi. Agar elektr ta'minot korxonasi ishlarni muddatida yakunlamasa, ular tadbirkorlarga kompensatsiya to'laydi. Ushbu ishlar davlat xizmatlari markazlari orqali tashkil etilib, muntazam nazorat qilib boriladi. Prezident bu borada Farg'ona studiyasida o'tirgan viloyat hokimi va tadbirkorlarning fikrini so'radi. Keyingi yangiliklar eksportyorlarga taalluqli. O'tgan yili pandemiya davrida to'qimachilik korxonalariga eksportdan valyuta tushumini kutmasdan qo'shilgan qiymat solig'ini qaytarib berish tartibi amalda o'z samarasini berdi. O'tgan yili 482 ta korxonaga qariyb 2 trillion so'm qaytarildi. Bu yangilik ham yangi tariximizda birinchi marta bo'layapti. Joriy yil 1-oktyabrdan boshlab ushbu tartib barcha tarmoqlarni halol va intizomli boshqa eksportyorlarga nisbatan ham tatbiq etiladi. Ikkinchidan, ko'plab eksport qiluvchi korxonalarning asosiy muammolaridan biri bu aylanma mablag' yetishmasligi. Bu masalani 300 dan ziyod tadbirkorlarning kelib tushgan murojaatlarini ham ko'rish mumkin. Shuning uchun o'tgan yili eksportni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tashkil etilib, eksport uchun 1 million dollargacha moliyalashtirish mexanizmlari yo'lga qo'yildi. Bu tizimdan 200 ta korxona unumli foydalanib, qo'shimcha 210 million dollarlik o'z mahsulotini chetga eksport qildi. Endi bu imkoniyatlarni yanada kengaytirib, yiliga 20 million dollardan ortiq eksport qiluvchi korxonalarga 5 million dollargacha imtiyozli kredit ajratiladi. Hozirda yuqori sifat va nazorat tizimiga ega mamlakatlardan sertifikatlangan asbob-uskuna va xomashyolar olib kelinganda milliy sertifikat olish talab etiladi. Bunga ko'p tadbirkorlar e'tiroz bildirgan. Umurzoq boshligidagi komissiya bir oy muddatda bunday davlatlar ro'yxatini shakllantirib, qaysi davlatdan olib kelganimizda qanday bo'ladi? Ularga sertifikat berilgan asbob-uskuna va xomashyolarga milliy sertifikat olish amaliyoti bekor qilish bo'yicha qaror loyihasi kiritsin. Sanoat mahsulotlari raqobatdoshligini oshirish hamda tannarxini kamaytirish maqsadida hukumat komissiyasi bir oy muddatda xomashyo va yarim tayyor mahsulot uchun import boji stavkalarini pasaytirish bo'yicha ham qaror loyihasini tayyorlaydi. Prezident transport logistika tizimini soddalashtirish, xarajatlarni kamaytirish bo'yicha ham tadbirkorlarni xursand qiladigan yangiliklarni e'lon qildi. Transport va moliya vazirliklari hamda monopoliya qo'mitasi 2 oy muddatda temir yo'l tariflarini qayta ko'rib chiqadi. Bunda tadbirkorlarga o'zimizda ishlab chiqarilmaydigan xomashyo importi uchun amaldagi tariflar kamida 25-30% ga arzon bo'lishi kerak. Transport vazirligi kelgusi yil 1 yanvardan boshlab har bir xizmatning tannarxi va uning tartibining keng jamoatchilikka
e'lon qilib borish kerak. Odamlar, tadbirkorlar ochiq bo'lish kerak. Qayerda qanday ma'qul, nima o'zgaradi? Hozirda mamlakatimizda 7000 dan ziyod yuk vagonlariga ehtiyoj bor. Kelgusi yildan o'z vagoni va konteynerga ega bo'lgan xususiy logistika operatorlari faoliyati yo'lga qo'yiladi. Xususiy tadbirkorlarga temir yo'l vagonlari olib kelishga berilgan imtiyozlar 25-yil 1-yanvargacha uzaytiriladi. Men o'ylayman, temir yo'l infrastrukturasini biz qilib beramiz, lekin yuk vagonlarini esa faqat va faqat bozor tamoyillarida xususiy logistika operatorlarini kiritish vaqt soati keldi. Shavkat Mirziyoyev 1-yanvardan subsidiyalarni ajratish bo'yicha murojaatlar yagona darcha tamoyil asosida qabul qilinishini ma'lum qildi. Jarayonda ishtirok etadigan davlat idoralari soni 3 barobarga qisqartiriladi. Bundan tashqari tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun barcha ruxsat beruvchi hujjatlar onlayn tarzda rasmiylashtiriladi. Joriy yil yakuniga qadar litsenziya yoki ruxsatnomalar soni kamida 30%ga qisqartiriladi. 1-noyabrdan boshlab barcha texnik talablariga to'la javob beradigan zamonaviy induksion pechlardan foydalanishga qo'yilgan cheklovlar bekor qilinadi. Endi tekshiruvlar haqida. Ular adolatli bo'lishi kerak. Savdo-sanoat palatasi endi tadbirkorlar roziligi bilan barcha tekshiruvlarda ishtirok etadi. Palataga jamoatchilik nazoratini o'rnatish vakolati berildi. Tadbirkorlarni qiynab kelayotgan yana bir masala bu noqonuniy buzilishlar. Bugungi kunda mahalliy hokimliklar bino va inshootlarning buzilishi bo'yicha 349 nafar tadbirkordan 123 milliard so'm qarzdor. Davlat rahbari barcha viloyat hokimlarini ogohlantirdi. 1 sentyabrga qadar tadbirkorlar bilan barcha hisob-kitoblar yakuniga yetkazilishi, bir sum ham qarzdorlik qolmasligi shart. Mana shuni hamma bilish kerak. Bugungi aytgan hamma masalalar, men sizlarga va'da beraman, o'z vaqtida qaror chiqadi. Hamma topshiriqlar albatta bajariladi.